Blogerlarning qo'lga olinayotgani haqidagi shov-shuvlar 5,5 mingdan ortiq o'quvchisiga ega Musannif Adhamning ushlanib ketganidan so'ng avjiga chiqdi. Musannif Adham taxallusi bilan mashhur Adham Olimovning shaxsi borasida jamoatchilikka ko'p narsa ma'lum emas. 30 yoshli Adham Olimov hozir O'zbekiston hukumati aloqalarini tiklashga urinayotgan Misrdagi Al-Azhar universiteti arab tili mutaxassisligi bo'yicha o'qigan. Musannif Adham jamiyatdagi o'zgarishlarga Facebook orqali darhol o'z munosabatini bildirardi. U Toshkent aeroportida qo'lga olingan yozuvchi Nurulloh Muhammad Rauxanni ozod qilish kampaniyasida bosh-qosh bo'lgan blogerlardan edi. Adham Olimov shuningdek diniy qo'mita va idorani bot-bot tanqid qilishi bilan ajralib turgan. 2-sentyabr kuni qamalgan Mir Aziz Ahmedov O'zbekistondagi mashhur dizaynerlardan bo'lgan. Shuningdek, u muvaffaqiyatli tadbirkorlardan ham bo'lgan. Toshkentda dizaynerlikni o'rgatuvchi maktabi bo'lgan Mir Aziz Ahmedov Andijon, Farg'ona va Namanganda ham mana shunday maktablarni ochayotgan tadbirkorlardan biri bo'lgan. Miraziz Ahmedov, o'zimiz xususiy maktab ochishimiz kerak. Unga ham ruxsat bermasa, unda O'zbekistondan ketish kerak degan fikrlarini bildirgan. Qamoqqa olingan Xurshidbek Muhammad Roziqov AQShda o'qib kelgan iqtidorli yoshlardan. U hozir onlayn savdo liderlaridan bo'lmuş Amazon shirkatining startup dasturlarida ishtirok etgan aytiladi. Qo'qonda ingliz tili, dasturlash, IELTS'dan dars beruvchi kurslari bo'lgan. U bizning o'quv kurslarida hijob bilan kelishda muammo yo'q deb aytgan. Kuzatuvchilar uning Facebook'da keskin fikr bildirmaganini aytmoqda. O'ziga to'q bo'lgan bu tadbirkor asosan xayriya ishlari bilan mashhur bo'lgan. U Qo'qon saxovat guruhiga asos solgan. Ramazon oyida tekin iftorlik qilgan. Issiqda qolganlarga suv berishni tashkillashtirgan. Sovuqda qolganlarning manzilga eson-omon yetishi uchun yordam berishga chaqirgan. Qamalganlardan yana biri Otabek Usmonov analitik maqolalari bilan mashhur ekanligi aytiladi. Diniy mavzuda deyarli gapirmagan. Davlatdagi qonunlarga amal qilinmayotganiga e'tibor qaratgan. Asakadagi GM O'zbekistonda ishlagan. To'rabek Boymirzayev Namangan viloyati hokimiyatini sudga beraman degan gapi bilan Facebook'da mashhur bo'lgan. Namangan dini idorasini tanqid qilishi bilan tanilgan. Bundan tashqari hijobga ruxsat berishga qonuniy yo'l bilan kurashishga chaqirib kelgan. Qamalganlarning ichidagi Ziyovuddin Rahim nomi bilan mashhur Ziyovuddin Kabirov Facebook'da dindor bo'lmagan qatlam ichida turk serialiga ovoz berayotgan aktyorlarni millatning ashaddiy xoinlari va munofiqlari deb fikr bildirgani bilan tanilib ketgan edi. Dindor qatlam orasida ancha mashhur bo'lgan bu kishi O'zbekistonda 20 dan ortiq diniy kitoblar chiqargan va Telegramda diniy mazmundagi o'z kanali bor. Namangandan Dilshodbek Xalilov Ramazon oyida bolalarning masjidga qo'yilmasligiga qarshi kurashgani bilan tanilgan.